o'lim qog'ozidagi rasmni ko'r. Mani o'lim qanaqa ahvolda o'tirganini ko'r. Sen u mabu yolg'on xabarga chiqarayotgan rasmiy qarorlaringga tayanma. Mani qo'limda dalil bor. Mani qo'limda bor u dalil. Nimaga mendan so'ramaysanlar? Mendan so'ra bo'lamu mas qo'limdan yetaklab ishdan chiqarib ketdim-ku. Yur mendan deb chiqarib ketdim-ku. Mana sabbasa chiqqandi-yu. Ko'rsatdim ko'p bir kun oldingi mana ertalab kim ichyapsa. Mana sabbasa ketdim deyishdin. Men menga javob kelmadi, kuch bo'lmadi. To'g'ri paytda qo'yardim-da. Shunda qabrdan qo'yib qoldim-ku. Nimaga yomon gapirasanlar? Qanaqa yurak yetishmovchilik? Qanaqa sana o'ylayapsanlar? O'pkada u bor, bu bor ekan. Nima ekan? Papinim, parima, sen o'ylab gapir, bolamda unaqa narsa kasallik yo'q. Istima qilmagan bolada. Bor, bor, ichib ketyapti, ichib ketyapti desam, bitta ham ukol qilmagan tuppoy vrachlarda yo'q. Nima zaman o'g'lingga aytyapsan? Hamma gapni bor. Bayram qotdimman yig'lab bola azasini tutyapman. Mani o'zi aza qilyapman. Bolamga yolg'on tuhmat qilgan uchun qilyapman. Sen jinni pin nimasimsanlar? Sanlar o'ylab qishlaring. Men bitta onaman-u. Bolammi-chi? Shunaqa qidiryapman. Bitta ikkita o'g'limman. Gilamni singasi deylarni qidiryapman-u. Izlayapman bolamni qidirib. Yurak og'ri bo'lib har kuni donni quchoqlab yuribman-ku. Bolam orqasida nimaga tuhmat qilasanlar? O'ylab qilaring. Alloh bor, Xudoga soldim hammani. Bir nechta hammani Xudoga soldim. Mani o'g'lim orqasida rasmiy qaror chiqargan hokimman. O'sha ishini yopti-yopti qilgan yerimiz prokurorlik.